bismillahi rohmani rohim alhamdulillahi robbil almin vasa vasalmammobad alloh subhanva taolodan madad so'rab biz huquqlar darsimizni davom ettiramiz huquqlarni bilish juda katta foydasi bor buni bilgan odam eng birinchi o'zini haqqini bilgan odam zulm qilmaydi birovni haqqini bilgan odam o'sha haqni beradi ko'pincha haqlar poymol bo'lishini sababi ya'ni ba'zan johillik bo'ladi ba'zan bilmasdan odam haqqini bermaydi masalan bizni urfimizda erni xotin ustidagi haqqini odamlar boshqacha tushunadi xotinni urib turish kerak degan e, tushuncha bor xotinni gap qaytarishga haqqi yo'q deydi masalan xotinni umuman e, pulda haqqi yo'q uni o'zini puli ham erniki degan tushunchalar bor masalan e, o'shandan noto'g'ri tushungandan keyin odam zulm qilib qo'yadi yoki ota onani haqqi deysizmi buni boshlab biz ollohni haqqi keyin rasulni haqqi sahobalarni haqqini gapirdik ota onani haqqi farzandni haqqi erni xotin ustidagi haqqi va xotinni er ustidagi haqqi bular haqida gapirdik alhamdulillah e, bu juda muhim narsalar har biri chunki haqni bilgan odam haqni ado qiladi qiyomat kuniga borgan paytingizda odam shunday ha harakat qilish kerakki sizni orqangizda bir haqimni olaman deb yurgan odam bo'lmasin falonchini men topib olay haqqimni olay deb eng baxtli odam kim qiyomatga borganda birov undan haqdorman deb davo qilib yurmasa chunki qiyomat bor hisob kitob bor hammamiz alloh robbil alaminni oldida turamiz javob beramiz qilgan ishlarimizga gunohlarimiz o'zimiz bilan olloh o'rtasidagi gunohlarga istig'for so'rash bilan ketadi inshaalloh olloh kechiruvchi zot qofur rohim zot agar haqiqatdan tavba qilsa o'lguncha inson tavba qilsa olloh kechiradi lekin banda o'rtasidagi gunohlar banda rozi bo'lmaguncha olloh kechirmaydi uni uni bandani haqqi u chunki allohni adolati shuni taqozo qiladi olloh uni kechirmaydi chunki bu bandani haqqi bo'lganligi uchun banda qachonki o'zini haqqini halollasa undan keyin u boshqa narsa bo'ladi shuning uchun ham biz illoki kimga zulm qilgan bo'lsak o'shalardan haqqini berishimiz kerak hali shunday bir kun keladiki bu kunda dinor dirhamingiz hech narsa foyda bermaydi siz u paytda mansabda ham bo'lmaysiz u paytda sizni bilagingizdagi kuch ham bo'lmaydi faqatgina alloh taoloni oldida oldigizda yo do'zax yo jannat oldingizda turadi mana shu kunda odam zarracha bo'lsa ham bir hasanotim bo'lsa edi shu yerga qo'ysamidim qani edi shu sayyotimdan ozroq bo'lsa ham ketsa edi deb odam hamma narsani eslaydi hattoki alloh taolo mana qur'onda qiyomat dahshatlarini aytib beradiki qiyomat e, kunida odam shu jahannamga tushmaslik uchun o'zini ota onasini xotinini farzandlarini butun yaxshi ko'rganlarini butun hamma hamma insonni fido fide, fide, qilib berib yuborib o'zim qutulib qolsam deydi shunchalik azob qattiq ya'ni inna ya'nia shadid allohni azobi qattiq bu olov jahannam ya'ni o'lish yo'q u yerdao'lib o'lmaydi yashab yashamaydi jahannamga kirgan odam olloh asrasin shuning uchun hozir alhamdulillah bizda bunga katta imkoniyatimiz bor haqlarni berishimizga katta imkoniyat bor allohni fazli bilan ollohni tavfiqi bilan shu darslarni boshlagan ekanmiz inshaalloh bu darsimizda biz katta katta huquqlar haqida gapiramiz ya'ni bundan bugun aytadiganimiz yana bitta narsa inson o'zi tabiatan madaniy qilib yaratilgan madaniy degani madani nima degani ijtimoiy inson bir biriga qo'shilib yashaydi bir biriga inson bir yovvoyi qilib yaratilmadi masalan hayvonlar bor yolg'iz yashaydi shu burgutlar masalan qushlarni olsangiz boshqa masalan hayvonlarni olsangiz ular yolg'iz shunday yaratilgan ular tabiatdan shunday yaratilgan lekin inson tabiatan o'zi madaniy qilib yaratilgan madaniy ijtimoiy ya'ni inson bir biri bilan qo'shilib yashash bilan nima bo'ladida masa er xotinchilik bo'ladi odamlar bor joyda yashaysiz qishloq qishloq bo'lib shahar shahar bo'lib yashalinadi mahalla bo'lib yashalinadi insonki muhtoj bir biriga hammamiz bir birimizga muhtoj tug'ilishimizdan muhtoj bo'lamiz kimdir kindigimizni ki kesish kerak masalan tug'ilganimizdan u ota ona katta qiladi undan tashqari qancha mahallada boshqada kasal bo'lib qolsak doktorga ehtiyojimiz bor kiyim kiyish uchun masalan do'konga borishimiz <laughs> kerak u kiyimni kimdir <laughs> chiqarish kerak ishlab chiqarish kerak ovqat yeyishimiz uchun bozorga borib narsa olaman desangiz ham bozordagi dehqonchilik narsani kimdir uni yetishtirib bozorga olib kelib beradi bunday qarasak olloh subhanava taolo odamlarni mana shunday bir bitta jamiyatda bir biri bilan rislantirib qo'ygan shuning uchun ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam narxlar bermadilar bozorda narx qo'yib bering deganlarida sahobalar yo'q olloh narxlaydi deganlar ya'ni qo'y odamlarni bir biri bilan ristlansin degan ba'zan bir, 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 bir narsa qimmat bo'lib ketadi sotuvchi odam foyda qiladi ba'zan arzon bo'lib ketadi oluvchi odam foyda qiladi ya'ni bu alloh taoloni fazli siz ziyon qilsangiz kimdir foyda qilgan bo'ladi shu bilan ham xursand bo'ling bitta musulmon birodarim o'sha o'shanga o'tdi yoki xalq foyda qildi masalan u juda ham katta yutuq ba'zi odamlar o'ylaydi masalan juda qiyin bo'lib ketdi arzon bo'lib ketdi konkurensiya ko'payib ketdi yaxshi emasmi odamlarga arzon bo'layotgani foyda judayam mezr juda kam foyda qolyapti deb shikoyat qiladi ya'ni ham yaxshi emasmi demak odamlarga arzon bo'lyapti ekan degani mana shunday ya'ni xullas ya'ni inson tabiatan o'zi madaniy qilib yaratilgan hatto ba'zi solih kishilar aytgan ekanki agar menga mangulik berilib yolg'iz yashaysan desa xohlamasdim degan nima qilasiz yashab masalan bir mangu qolasiz lekin bitta g'orda bir o'ziz yashayverasiz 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 o'lmaysiz lekin hech kim yo'q yoningizda xotin yo'q bola chaqa yo'q mahalla yo'q do'stlar yo'q hayotni lazzati shu do'stlar bilanda bir kuruşuş, yani, da surur, biri bilan ko'rishish masalan salomlashish nima unvonil bayon kitobida kelardi davomi surur deb xursandchilikni davomiyligi do'stlarni da ko'rish bilan odam shu do'stlari bilan rohat qiladi ular bilan suhbatlashib maza qiladi masalan yoshi katta odamlar nima uchun zerikadi tengdoshlari qolmaganligi uchun lekin ularni tengdoshi qolmagani bilan agar iymoniy birodarlarni qarasa hamma tengdosh o'zi aslida iymoniy birodarlarni olganda hammamiz mana shua musulmonlar -man, hammasi bitta birdan bir jon bo'lib turib harakat qiladi mana shunday olganda biz ə, ya'ni birga yashaymiz hammamiz yonma yon yashaymiz ayollar er xotin bo'lib yashaymiz farzandlar ota ona va hokazo mana shunday bo'lgandan keyin bir birimizni haqqimizni bilmasak xuddiki hech nimani o'qimay bilmay pravo olmasdan ko'chaga moshina haydab chiqqan yangi shopirga o'xshaydi birinchi chiqishida avara qiladi bu odam shunday borganda u hech narsa bilmaydi huquqlarni bilmaydi yo'l harakati qoidalarini bilmaydi yo'l harakati qoidalarini nimaga misol qilamiz juda o'xshovchiroq chunki huquqlar ular huquqlar masalan yo'lni haqqi birinchi darajali yo'l ikkinchi darajali yo'l u haqiqatdan kim agar kelsa ham hamkim qancha fazilatli odam kelsa ham uni yo'li emas bo'lgan joyda u yo'l berib turishi kerak bo'ladi chunki yo'l haqqi u hatari degan nimamiz ham bor hali bizni oldimizda yo'l haqqi degan nima ham bor e, haqlardan mana bu narsalarni bilish biz uchun juda ham foydali narsa bugungi o'rganadiganmiz eng katta haqlardan bu ham qo'shnini haqqi chunki odam faqat qo'shni bilan yashaysiz qayerga boring qo'shningiz bo'ladi qo'shningiz yahudiy bo'lsin nazorat bo'lsin <laughs> musulmon bo'lsin qarindosh bo'lsin begona bo'lsin uni sizni ustingizda haqlari bo'ladi inshaalloh bu darsimizda katta katta haqlar haqida gapiramiz ho'p ya'ni qo'shnini eng katta haqlaridan biri qo'shniga ehson qilish qo'shniga ehson qilish buni mujmal aytib olaylik undan keyin inshaalloh bitta bitta ko'proq aytamiz yaxshilik qilish ya'ni ehson qilish degani yaxshilik qilish keyin undan ham ko'ra yaxshilik qilishdan ham ko'ra muhimrog'i nima edi yaxshilik qilishdan ham muhimroq narsa yomonlik qilmaslik ya'ni yomonlik qilmasligingiz yaxshilik qilishdan ham ko'ra muqaddamda u qo'shniga ozor bermaslik buni ichiga kirsak hali ko'p narsalar bor qo'shniga ozor bermaslik keyin yana haqlardan qo'shniga nasihat qilib turish ya'ni qo'shniga foydangiz tegsin sizni man nasihat qilib turing qo'shnini foydasini o'ylash kerak bir joyi masalan bir masalan farzandi noqobil yurgan bo'lsa o'shanga masalan zararingiz tegmapti ndemasangiz zararingiz tegmaydi lekin o'shanga borib turib qo'shni uzr lekin mana farzandingiz mana shu mana shu qilyapi siz ishda yo'q paytlaringiz mana bunaqa mana bunqa ishlar bo'lyapti har xil qadam olishlar bo'lyapti deb turib qo'shniga nasihat qilish chunki ad atdin an nasiha rasululloh aytganlarki din bu nasihat deganlar mana bu eng katta ya'ni haqlardan degan narsamiz bu mujmal olganda ehson qilish qo'shniga ozorni qo'shnidan ozorni tiyish va qo'shniga nima nasihat qilish nasihat degani bizda de, panda nasihat degani bu istilohiy ma'no ya'ni kengroq ma'no bizda nasihat qilish degani borib turib bir vaz qilishni tushuniladi nasihat bir nasihat qilib vaz qilib qo'ying degan gap to'g'rimi lekin bu yerdagi hozir nasihat degan gapimiz umuman olganda qo'shnini foydasini o'ylash degani masalan qo'shni qo'shnini masalan bir joydan devorini tagiga suv kiryapti siz ko'rdingiz qo'shni ko'rgani yo'q o'shani borib turib qo'shni mana bu turishda bo'lsa devor zaklab ketadi yiqilib ketadi uyigiz deyishingizni o'zi nasihat bo'ladi yoki qo'shni bitta narsa qilyapti u bilasizki o'sha narsa ko'p nima muvaffaqiyatli bo'lmaydi siz bilasiz u bilmaydi mana shu paytda borib qo'shniga borib tushuntirishingiz bu nima e, nasihat bo'ladi buni ziddi hammasi xato zalolat bo'laveradi darajasiga ko'ra ya'ni hozirgi kunda eng qo'shnini haqlari zoyi bo'lgan kunlarda yashayapmiz biz bu narsani eng misoli kofirlarda hozir ko'ring mana qo'shnisini tanimaydi bir necha yildan beri yashaydi qo'shnii hatto qo'shnini tanimaslikni de madaniyat deb biladi ular e'tiborsizlik ya'ni qo'shni bilan ishi yo'q deb bittasi uyda o'lib qolgan o'n yil o'n oy bilmabdi o'ligini o'n oy televizor ko'rib o'tirgan joyda shunday o'lib qolgan bitta kampir mana shu turishda o'n oy o'sha o'ligi qolib ketgan an bu yerda qancha shaharda yashayapti katta joy er lekin bir birini holini so'ramagandan keyin mana shunday bo'ladi allohu mustan bu haqida ko'p nususlar bor <laughs> alloh subhanava taolo aytadikiollohga ibodat qilinglar ollohga hech bir narsani sherik qilmanglar ota onaga yaxshilik qilinglar va bidil qurba va qarindoshga yetimlarga miskinlarga val jari dil qurba va qarindosh bo'lgan qo'shniga val valjari junubi va yon qo'shniga va sohibi va va aymanukum va sohibi ya'ni yonidagi sherigigizga hozir masalan yoningizdagi odam sizni qo'shningiz mana shunga ozor bermasligingiz hidiz bilan yoki turtish bilan yoki boshqa bilan ozor bermaslik iloji boricha unga joy bo'shatib berish masalan yoki avtobusda ketyapsiz yoningizdagi odam sizni yon qo'shningiz bo'ladi samolyotda ketyapsiz yoningizdagi odam va sohibi vasohibibiljam kim bo'lishidan qat'iy nazar sizga qo'shni bo'ladi siz hayotingizda bir marta ko'rdingiz bundan keyin yana qaytib ko'rmasligingiz ham mumkin samolyotga bir chiqsangiz yoningizda bitta odam o'tiribdi uni qiyomat kunigacha ko'rmaysiz qaytib masalan qiyomatda ham ko'rmasligingiz mumkin masalanda lekin o'sha paytda ayni paytda sizga ollohni qadari bilan qo'shni bo'lib keldi ana shunda si uni haqqi bor ya'ni o'sha odamni sizni yani, ustigizda haqqi bor kofir bo'lsa ham yahudiy bo'lsa ham agar dushman bo'lsa ham uni haqqi bor o'sha joyda qo'shnichilik haqqi bor uni yahudiyligi uni dushmanligi ollohga kofirligi boshqa narsa lekin uni haqqi boshqa narsa mana shu narsani biz o'z o'rniga qo'yishimiz kerak masalan bir yahudiy ayolga uylangan odam yahudiy u kofir u o'lsa do'zaxga ketadi to'g'ri lekin bolalaringizni onasi xotiniz sizni uni xotinlik haqqi bor uni uni yedirish ichirish kiydirish kasal bo'lsa davolash unga qarash uh, u sizni erlik burchingiz vazifangiz bo'ladi o'shani qilishingiz kerak bo'ladi ana shunday yoningizdagi odamlarni haqqi bor mana shu qarangki oyatda niso surasidagi bu o'qigan oyatimizda qancha haqlarni olloh subhanava taolo qisqagina joyda bizga nima qilyapti o'rgatyapti hadisda keladi oysha onamizdan nabiy sollallohu alayhi vassallam aytdilar jibril alayhissalom menga qo'shniga vasiyat qilaverdilar vasiyat qilaverdilar hatto men qo'shnini merosxor qilib qo'ysa kerak deb o'yladim degan shu darajada ya'ni odam o'lsa merosxo'rlarini safida qo'shni ham kirib qolsa kerak bo'ib ketishdi deb o'yladim degan shunchalik ko'p vasiyat qildilar degan hajjatul vadoda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan gaplari o men sizlarni qo'shniga nima vasiyat qilaman deganlar ya'ni qo'shniga yaxshilik qilishga vasiyat qilaman deganlar bu jamiyatni isloh bo'lishini eng katta omillaridan qo'shniga yaxshilik qilish ya'ni jamiyatni isloh bo'lishini eng katta omillardan bo'ladi ya'ni agar hamma o'z qo'shnisiga yaxshilik qilaversa yo qo'shnilar hamma bir biriga yaxshi bo'laversa jamiyat o'z uz o'zidan shunday bir omonlik jamiyat bo'lib qoladi farzandlaringizga ishonchda bo'lasiz siz safar qilib ketsangiz ham xotirjam bo'lasiz qo'ni qo'shni bor deysiz hamma narsangizni ya'ni birodarlaringiz qo'ni qo'shningiz bor shu qo'ni qo'shni sizni o'lsangiz kafanlaydi shular sizni ko'madi sizlar shular sizni janozangizni o'qiydi duo qiladi shuning uchun ham ya'ni musulmonlar bir jamiyat bo'lib bir tan bir jon bo'lib yashagan paytda mana shu haqlarni bilish kerak bir birini fazlini unutmaslik kerak vaas <laughs> baynakum <laughs> <laughs> o'rtalaringdagi fazlni unutmanglar degan yani. boylarimiz kambag'allarga ehson qiladi yaxshilik qiladi kambag'allar boylarni haqqiga duo qiladi kambag'al qo'li quruq bo'lgan bilan unga yaxshilik qilolmagan bilan lekin o'sha sababli boyga alloh rizq berib turgan bo'lishi mumkin o'sha sababli olloh boyga rizq berib turgan bo'lishi mumkin va hokazo ya'ni bu u boshqa o'rinlarda gapirganmiz qo'shniga yaxshilik qilish birinchi nimasi qo'shniga ehson qilish dedik bu haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki abu hurarani abadannas sen harom ishlardan saqlangin eng odamlarni ibodatgo'yi bo'lasan olloh senga taqsim qilgan narsadan taqdirga tan ber rozi bo'lgin odamlarni eng boyi bo'lasan va qo'shningga yaxshilikni mo'min bo'lasan dedilar qo'shningga yaxshilik qil mo'min bo'lasan gapni qarang ya'ni mo'min bo'lasandan maqsad bu yerda komil mo'min bo'lish boshqa hadisda yumin amin yumin takror uch marta aytdilar ollohga tek, qasam iymonli bo'lmaydi ollohga qasam iymonli bo'lmaydi uch marta aytdilar kim ey rasululloh deganda de, qo'shnisiga ozor berayotgan odam dedilar qo'shniga ozor berganda uchta narsa bilan vallohi degan ta'kid bilan va takror bilan iymonli bo'lmaydi iymonli bo'lmaydi iymonli bo'lmaydi degan takror bilan va yana iymonni undan nafiy qilish bilan ya'ni u odam osiy e, bo'ladi fosiq bo'ladi zolim bo'ladi demayaptilar balki mo'min bo'lmaydi deyaptilar bu eng katta narsa bu, bu. ana yani shu uchta katta ta'kid bilan qasam ichib takror bilan iymonni nafiy qilib turib aytyaptilar kim desa qo'shniga ozor bergan odam degan demak buni ziddi qo'shniga yaxshilik qilgan odam nima bo'ladi komil mo'min bo'ladi ya'ni o'zi oddiy odam hamma ham qo'shniga yaxshilik qilolmaydi qo'shniga yaxshilik qilish uchun odamni qalbida iymoni mustahkam iymoni bo'lishi kerak odam bo'lishi kerak u odam bo'lmasa mana hozir masalan nima uchun g'arbda anovlari odamlari qo'shnisiga yaxshilik qilolmaydi chunki ularda iymon yo'q ular a iymoni noqis bo'lgan sari bu narsa kamayib kamayib boraveradi hatto shunaqangi bir mutakabbir odamlar bo'ladiki qo'shnisidan yomon odam bo'lmaydi pisandga ilmaydi salom bermaydi ko'rishmaydi agar ozroq mansabli bo'lsa boy bo'lsa qo'shnisi kambag'al bo'lsa bo'ldi uni haqoratlagan haqoratlagan u qo'shni o'sha yerdan ko'chib ketib qutuladi uni dastidan chunki farzandlari buni uyiga kelayotgan bozorliqlarni ko'radi buni uyga tushayotgan narsalarni ko'radi buni hayotini ko'radi dabdabani ko'radi otasiga aytadi olib bering deydi bolalar bolada baribir otam baribir holati mana shu ular tushunmaydi dinni ollohni qismati bu degan narsani bilmaydi nima unda bor bizda yo'q degan gaplar bo'laveradi keyin mana bu narsadan katta katta bir muammolar kelib chiqaveradi u odam keyin u ham fitnalanishi mumkin haligi qo'shni ham nimaga menga bermay unga beradi olloh u hasad qiladi keyin bu qo'shniga qancha qancha gunohlar kelib chiqadi buni o'rtasida tabaqalanish paydo bo'ladi shuning uchun mana shu jamiyatda inson o'zini haqqini ado qilsa boy odam bir mahallada boy odam yashayaptimi uni boyligi shundoq hammaga yetib boradigan darajada bo'lishi kerak hamma odamga qo'li ochiq bo'lishi kerak olloh beradi bu madomiki sizga olloh berdimi siz odamlarga bering qo'shnilarga bering yaxshilik qiling ehson qiling buni orqasida alloh taolo bergan odamga yana o'rni br berishini va'da qilgan har kuni ikkita farishtani alloh taolo dunyoga tushirib qo'yar ekantalafa deb duo qilib turar ekan ey ollohim nafaqa qilgan odamga o'zing nafaqa qil baqilni molini yo'q qil deb mana bu narsa juda katta narsa bu va odamlarga o'zing yaxshi ko'rgan narsani odamlarga ham yaxshi ko'rgin sen si musulmon bo'lasan dedilar va ko'p kulmagin chunki ko'p kulish qalbni o'ldiradi dedilar ko'p kulmagin ko'p kulish qalbni o'ldiradi mana bu narsa ham zohir amali botinga ta'sir qilishni bitta ko'rinishi ya'ni ko'p kulish tashqarini amali demak tashqarida ko'p kulavergan odam qalbi o'lib ketgan odam bo'ladi chunki nima uchun ko'p kuladi odam o'zi aslida ko'p kulishi qalbidan chiqadimi yoki kulishiga qalbga kiradimi bir biriga bog'liq narsa inson qalbida oxiratni o'ylamagandan keyin o'limni o'ylamasa haq huquqlarni o'ylamasa kulaveradi bemalol ya'ni bani isroil shunchalik qalbi qotib ketganligidan bir kunda yetmishta payg'ambarni o'ldirib asrdan keyin bozor tiklab savdo qilishardi degan shu darajada ya'ni insonni didasi qotib ketgan u payg'ambar o'ldirdi bitta emas yetmishta payg'ambarni bir kunda yetmishta payg'ambarni o'ldirib yana asrdan keyin xotirjam tirikchilik qilib savdo qilyapti bu juda katta shunchalik katta ishlarni qilib ham xotirjam bir qalbi ya'ni xotirjam bo'lganligi mana bu narsa ularni diydasi shunchalik qotib ketganligini misoli xullas hozir bizga bu yerda nima joyi dalil joyi qo'shningga yaxshilik qilgin nima mo'min bo'lasan degan joylari va ikkinchi nimasida odamlarga yaxshi ko'r o'zing yaxshi ko'rgan narsani musulmon bo'lasan dedilar jobir roziyallohu <Memorial> rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki marufin sda har qanday ma'ruf yaxshilik sadaqa bo'ladi va sen ma'rufdan bo'ladiki sen o'z birodaringga yuzing kulgan holatda chiqishi va qo'shningni idishiga o'zingni idishingdan suv qo'yib berishing buning uchun odam boy bo'lishi shart emas ekan qo'shnini idishiga o'zingni idishingdan nima qo'yib berishing ya'ni shunday bir joyi keladiki masalan shunday bir o'rni keladiki boy odam bir umr qo'shnisiga ki yaxshilik qilib yurgan bo'lsada masalan aytaylik shu boyni hisobidan kun ko'rib yuribdi shu deylik masalan de shunaqangi o'rni keladiki bitta yaxshilik qilib shu qo'shni sizni bir umrlik yaxshiligingizdan ziyod qilib yuborishi mumkin masalan bolangizni o'limdan olib qolishi mumkin bolangizni uyingizga o'tib ketgan paytda qo'shni bilib qolib yugurib kirib haligi o'chirib uxlabyotgan odamlarni chiqarib masalan shunaqa ish qiladiki siz shu paytgacha qilib bundan keyin ham o'lginigizcha yaxshilik qilsangiz ham uzolmaysiz uni ana shunday bo'ladi kerak bo'lsa o'zizni hayotingizni saqlab qolishi mumkin u shuning uchun odam hamma narsani pul bilan hisoblamaslik kerak pul bilan men unga buncha qilganman buncha berganman deb o'ylamang uni duosi bordir sizga masalan uni duosi siznikidan ko'ra oshib tushgandir balkim mana shuning uchun odam o'zi bilmagan bu yerda ollohni hisob kitoblari bor shuning uchun yaxshilikda inson hech qachon to'xtatmay yaxshilikda doim yaxshilikda davom etishi kerak ekan anas roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki jonim uni qo'lida bo'lgan zotga qasamki ya'ni ollohga qasamki bir banda mo'min bo'lmaydi hatto qo'shnisiga o'zi yaxshi ko'rgan narsani qo'shnisiga yaxshi ko'rmaguncha demak o'ziga yaxshi ko'rgan narsani o'zini farzandlari meva yeyishini yaxshi ko'radimi u qo'shnini ham farzandlari shuni yaxshi ko'rsin shuni yeyishini bilasiz qo'shni masalan shu och yoki puli yo'q o'sha ololmaydi hatto ba'zan qo'shni davolanishga puli yo'q bo'ladi bu qo'shni biladi shuni topsinda deydi nima men uni tug'dirsin dedimmi deydi yoki farzandlari ko'p bo'lsa tug'dirsin dedimmi mana shunaqangi isyon gaplarni odamga shayton olib keladi odam esdan chiqib ketib qoladiki sizga bergan narsa allohni fazli sinash uchun berilgan narsa ekanligini inson unutadi esdan chiqarib qo'yadi shuning uchun doim bir birimizga eslatishimiz kerak bo'ladi abu abuxurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytadilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilar kim agar va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa qo'shnisiga yaxshilik qilsin deganlar mana bu ham iymonga bog'lab qo'yaptilar qarang chunki bu iymonni muxtazosi bu abu zar roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytdilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar sizlar birorta bir yaxshilikni ozgina bo'lsa ham yaxshilikni hech kim haqir sanamasin agar go'sht sotib olsang yoki bir qozonga ovqat qilsang suvini ko'proq soda qo'shnilaringga undan ulashgin dedilar suvni ko'proq so masalan sho'rva bilan loy yetmay qolmaydi deydi o'zimizda kub, nima bor sho'rva bilan loy yetmay qolmaydi sho'rvani suvini ko'p ko'pgina sho'rva bo'ladi masalan go'sht solib sho'rva qilsangiz sal suyuqroq bo'lsin mayli lekin hammaga yetadigan bo'ladi o'sha mana bu narsa rasulullohni qarang tavsiyalarini qo'shnilarni doim so'raganliklari va xolilim jibril menga vasiyat e, abu zar aytayaptilar xolilim rasululloh sollallohu alayhi vasallam menga vasiyat qildilar aytdilarki ey abu zar agar sen sho'rva qilsang sho'rvani suvini ko'proq sol qo'shnilaringni u bilan sen yo'qlagin yoki bo'lmasa qo'shnilaring o'rtasida taqsimlab bergin deganlar bu o'sha yuqoridagi hadisga o'xshagan hadis, hadis. boshqa hadisda abdurahmon abi quratdan rivoyat qilinadi aytadilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar kim olloh va rasulini yaxshi ko'rishni yaxshi <yansız> ko'rish uni xursand qilsa yoki olloh va rasuli uni yaxshi ko'rishligini xursand ko'rishligi uni xursand qilsa gapirganda to'g'ri gapirsin omonat qo'yilganda omonatni egasiga qaytarsin va qo'shni bo'lgan kishisiga qo'shnilik qilsin chiroyli qo'shnichilik qilsin degan kim bo'lsa ham qo'shnichilikda de millat tanlamaydi bu kofir musulmon bo'lishini farqi yo'q mana shu narsani inson bilib qo'shnini haqqi bor agar yahudiy bo'lsa ham kofir bo'lsa ham uni qo'shnichilik haqqi bo'ladi xuddi shunday yaxshilik qilish haqida ayollarga ham rasulullohni tavsiyalari bo'lgan ya'ni hech kim qo'shnini nima qilmasin hattoki bir qo'yni tuyog'ini bo'lsa ham bersin degan qo'yni tuyog'ida o'zi aytarli go'sht bo'lmaydi odatda odamlar otib yuborgan uni hatto o'shani bo'lsa ham ya'ni qo'shnilarga bir biriga yo'qlasin degan anas roziyallohu anhudan rivoyat qilingan qorni to'q bo'lib uxlab qo'shnisi yonida och bo'lsada u bilib turib uxlasa u emas dedilar rasululloh imom muslim rivoyat qilgan hadis bu yani bu juda katta narsa bu, bu tabarani, genie, de den, ya'ni u to'q bo'lib turib qorni to'q qo'shnisi och uni biladi inson mana shunday qilib uxlagan odam iymonli bo'lmaydi bu odam degan ekanlar imom bazzor va taboroniy rivoyat qilgan ya'ni imom muslim bazzor va taboroniy ya'ni hadis sahiy hadis hadis sahiy hadis ho'p keyin qo'shnilarni eng sizga haqlisi qo'shnilarni qaysi yaxshilik qilishga haqli deganda oysha roziyallohu anhudan rivoyat qilingan aytgan ekanlarki meni ikkita qo'shnim bor bitta hadya bermoqchi bo'lsam qaysiga berayin deganda qaysi eshig yaqinroq bo'lsa o'shandan boshla deganlar <laughs> ya'ni bitta bo'lsa eshik yaqinroqdan mana bu ham bizga bir <laughs> yaxshi tartibni o'rgatadi <laughs> hasanul basriydan rivoyat qilingan qo'shni haqida so'ralganda qirq hovli qirqta uy bu tomonga qirqta buyoqqa qirqta bu yoqqa qirqta bu yoqqa degan to'rt tomonga qirqtadan ana shu qirqta uy senga qo'shni bo'ladi degan ya'ni bir qishloq bo'layotgan bo'lsa hammasi bir biriga qo'shni hisoblanadida shahar joylarda ham o'shanga yarasha ya'ni buni urf hal qiladigan narsa katta katta mahallalar hammasi masalan to'y hasham bo'lsa boshqa bo'lsa qo'shni deydi bir birini aytadi mana bu narsa o'zi urfda hammamizga ma'lum mujohiddan rivoyat qilinadi aytadilarki men abdulloh ibn amirni oldilarida edim u kishi xizmatchisiga qo'y so'yishga berdi ya'ni uyga mehmonlar kelgan ibn abdullohamirni oldiga mehmonlar kelgan paytda qo'y so'ydigan haligi bola qo'y so'yishga e, e, terisini shishilish paytida aytgan ekanki so'yib bo'lganingdan keyin qo'shnimiz kuşnumuz, yahudiy qo'shnimizga go'sht kuş, berish esingdan chiqmasin degan ekanlar keyin oradan jamoat bilan birga namozga chiqdilar namozdan qaytib kelay desak haligi bolasi go'shtlarni taqsimlab o'zi bo'lay deb qolgan ekan degan yana aytdilar yahudiy esing chiqmasin aytdim senga tayyorlab shunda men aytdimki olloh isloh qilsin sizni deb sahobiyga aytyaptiki de duo qilib ya'ni haqlariga buncha biz takrorlaysiz yahudiy deb bir kofir odam bo'lsa uni ko'p aytdingiz shuni deganda chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam qo'shniga vasiyat qilganliklarini eshitguvdim hattoki biz qo'shnini hali bizga merosxo'r qilib qo'ysalar kerak deb o'ylab qoluvdik deganlar ya'ni shu darajada o'zi aslida yahudlardan so'rasangiz tarixini bilgan yahudiylar musulmonlarga qo'shni bo'lib yashagan paytda xotirjam yashagan ular hech ularni uyiga o'g'ri ham tushmaydi kechqurun xotirjam eshigini quflamay uxlayvergan hamma narsa o'sha omonlikni yo'qligi hozir masalan nima uchun omonlik yo'q qo'shni o'zi o'g'ri masalan qo'shnidan qo'rqadi eng birinchi o'g'ri kirsa uyinizga kimdan ko'rasiz <laughs> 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 qo'shnida ko'rasiz shu qilgan deyiladi shunchalik darajada bir biriga bir, ishonch yo'qolib ketganligi ya'ni qo'shnini qo'shniga bo'lgan shahodati motabar deyilgan ekan ya'ni odamni kimligini kimdan so'raysiz qo'shnidan so'ra masalan bir qudo bo'lmoqchi bo'lsa ham masalan qiz olmoqchi bo'lsangiz qiz bermoqchi bo'lsangiz kimdan so'raysiz qo'shnilardan borib so'raysiz qo'shnilardan borib so'rasangiz yaxshigina gapni eshitib kelasiz ular ham fursat kelib qoldi deydi ibn masuddan rivoyat qilinadi aytadilarki odam nabiy sallallohu alayhi vasallamga vasallmga ey rasululloh kayfali an alama ahsantu iza asatu men yaxshilik qilsam yomonlik qilsam buni qanday bilaman m oqibatim nimaligini qanday bilaman deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki agar qo'shnilaring yaxshilik qilding desa demak sen yaxshilik qilgan bo'lasan agar qo'shnilaring yomonlik qilding desa yomonlik qilgan bo'lasan dedilar ya'ni qo'shnilar qarangki mezon bo'lyapti qo'shnilar buni mezon bo'lyamoja <laughs> rivoyat qilgan ekan bu hadisda haqiqatdan odamlar sizni yaxshi yakşı desa yaxshisiz odamlar yomon desa demak siz yomonsiz degani odamni yaxshiligini yomonligini qo'shnilar judayam yaxshi biladi hatto ota onangizdan ko'ra ham qo'shni yaxshi bilishi mumkin chunki ota onangiz sizni nima qilyapsiz soat nechida uyga kelyapsiz nechida chiqib ketyapsiz uni bilmaydi hamma narsani qo'shni bilib turadi nima bo'lyapti uyigizga kimlar kelib ketyapti qancha mehmon keladi qancha ketadi nima bilan shug'ullanyapsiz qancha bozorliq kiryapti uyizga qancha chiqyapti hammasini qo'shni biladi nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki agarda seni qo'shnilaring seni muhsin deb maqtasa bilginki sen muhsinsan agarda seni qo'shnilaring yomon odam desa sen bilginki yomon odamsan deganlar mana bu narsa ya'ni qo'shnini sizga bergan hukmi mezon bo'ladi qo'shni hatto fiqh kitoblarda shufa kitobi bor shu kitabu shufa deyiladi ya'ni bu deganiki hovli sotsa qo'shnini haqqi bo'ladi shufa haqqi bol birinchi o'sha haqidor masalan sotib yuvorsa qo'shnisiga aytmay sotib yuborsa u qo'shni bilgandan keyin savdoni buzib olib qo'yishga haqqi bor shu darajada mana bu fiq kitoblarida keng bob qilib keltiradi kitabu shufa deb shufa kitobi ya'ni bu aynan o'sha kitabu shufa qo'shnichilik haqidan kelib chiqqan narsa bu narsadan o'tib ketamiz fi kitoblariga tashlab buni ahkomlari boshqalari o'ziga buni umuman olganda mana shu ham bizga katta bir qo'shnini haqqi borligini bildiradi qarang keyingi masala qo'shnisiga ozor berish haqida ya'ni biz katta uchga bo'lib oldikku mavzuimizni birinchi qo'shniga yaxshilik qilish bunga hozir hadis oyatlarni o'qidik ikkinchisi qo'shnidan ozorni tiyish ozorni tiyish haqida umuman olganda rasulullohdan kelgan hadislarni bunday to'plab qarasak katta katta nimalarda uni iymonli bo'lmasligi haqida aytilgan olloh uni la'natlashi haqida aytilgan qo'shniga ozor bergan odamni olloh la'natlaydi degan bu juda katta narsa va u jannatga kirmasligi haqida xabar bo'lgan bu mana shu narsalar o'zi yetadida o'zi insonga bunday qarasangiz shunchalik darajada ya'ni qo'shniga ozor bergan odam mo'min bo'lmasa u odam la'natlangan bo'lsa odamlar la'natlaydi odamlardan oldin olloh la'natlagan bo'ladi uni deganlar va yana jannatga kiruvchilar bilan birga jannatga kirmaydi u odam deyilgan hozir yana nususlarda e, o'qiymiz buni abu xaray raziyalohu anuda rivoyat qilinadi aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar bavoiq degani zararlaridan ya'ni qo'shnisi yani uni zararlaridan omonda qolmaydigan odam jannatga kirmaydi dedilar hozir mana bu yerda jannatga kirmasligi bilan aytyaptilar jannatga kirmaydi u odam deyaptilar yana qo'shnisiga ozor bergan demayaptilar qo'shnisi uni zararidan omon qolmaydigan degani hali zarar berganingiz yo'q lekin zararingiz tegishi mumkin qo'shniga qo'shni sizdan tinch emasda qo'shni tinch emas masalan bir tirqishdan poylaveradi qo'shnisini uyiga bitta moshina to'xtasa telefon <coughs> rasmga tushirib tushirayotgan bola qarasa qo'shnini miyasi ouguradi nimaga rasmga tushiryapti ekan budeydi doim eshik tagida o'tiradi keldi ketdini poylab bu asabi buzilaveradi qo'shnini mana bunday qilayotgan odam yani bu jazosi nima deyapti rasululloh la lajannat jannatga kirolmaydi u odam deyapti bu katta narsa bu Yani bitta shu şu odamga shunchalik qilgani shu shumi endi demang chunki bu nimaga dalolat qiladi insonni qalbi fasodligiga dalolat qiladi eng yaxshilik qilishingiz kerak bo'lgan odamga qilmasdan yomonlik qilyapsizmi yomonligingiz hali teggan yo'q teyishi mumkin bo'lsa ham hatto qo'shniz sizdan omon bo'lmadimi demak siz o'sha holatdasiz degani shuning uchun nafaqat sizni yomonligingiz qo'shniga tegmasin emas qo'shningiz sizdan tinch bo'lsin degani ha qo'shdim yo yo'q bundan xotirjamman deydigan darajada bo'lishi kerak u uchun siz tomoningizdan salom bo'lishi kerak ko'rishganda chiroyli kulib gapirish kerak masalan xumrayib qo'ymaydi qo'shnini ko'rganda salom ham bermaydi juda bo'lsa deb qo'yadi masalan qo'shniga bo'ldi shu domlarda shundayda shu eshikdan chiqsangiz qo'shni naryoqda nimadir qilayotgan bo'ladi bunday qilsangiz u ham bunday qiladi bo'ldi juda oshib borgan bo'lmasa o'sha ham yo'q yo yaxshimisan deyish ko'rishish boshqa bunday kulib gaplashish bir masalan liftda chiqqan tushganda bir bo'lib qolsangiz o'shanda uni hol ahvolisini so'rash eng musulmon nimasi bo'lgan masalan diyorlari bo'lgan joylarda masalan misrda odamlar qo'shnilar bir birini tanimasligini bilib qoldi o'sha nima paytlarda haligi odamlar hammalari ko'chaga chiqib bir vahimalar bo'lgan paytlarida qo'ni qo'shnilar o'zingni uyingni o'zing himoya qil deb hamma yig'ilib uyni tagida yig'ildi o'sha paytda sen ham shuyea şey turasan men ham shuyeda şey turaman bir birini otlarini so'rab boshqa bo'lib hammadan eshitdikki bir birimizni tanib qoldik yaxshi bo'ldi deb qo'shnilar <laughs> bir birini tanib qolgan ayniqsa dom sharoitida shunaqa hech kim bir birini bilmaydi hatto shu darajadaki bir birini tanimaslikni madaniyat deb biladi bir o'zbek bir yigirmalarga kirgan bir yigit bola men o'zim uchratganman borib turib so so'radim qo'shnisi o'zbek ya'ni ikkovi qo'shni bo'lib turadi keyin qo'shninikini nima qilib chaqirib turguvdik bu chiqib qoldi keyin bu ham tanishimiz edi salom berib ko'rishib nima qildik deb u kishinikiga kel kim desam tanimayman deyapti bir necha yildan beri o'sha yerda yashaydi a tanimayman deyapti shu eshigi mana shunday orasi ikki metr eshigini orasi bir biriga shu darajada ya'ni bu nimaga dalolat qiladi bu a endi qo'shnidan omon qolmaslik masalan omon qolmaslik qanday masalan poylab o'tirsa ham omon qolmagan bo'lasizda qachon qarasa glazakdan poylab o'tirgan bo'lsa masalan kim kelyapti kim ketyapti ki, ki deb masalan bu ham omon qolmaslikni bir turi u ham albatta uni yoqqan olovini sassiqligi sizga kelishi yoki uyidan bir najosatsizligiga oqib turishi yoki doim baqir chaqir bo'lib turib odamni uyqusini buzishi kechalari bilan shart emas masalan bir xil ozor deganda biz tushunamiz dusur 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 ozorlar bo'ladi ovoz chiqadi baqir chaqir bo'ladi yoki bo'lmasa siznikiga bitta mehmon kelsa ham masalan shikoyat qilib yuboradi mehmoni orqasidan uyingizga polis o'tirgan bo'ladi sizga shikoyat tushdi deb kim qildi shu qo'shni qildi bo'ladi ya'ni mana bu zararlar bular buku tayin hattoki o'sha zararidan omon qolmaydigan darajada ishonmaysiz o'sha qo'shniga ishonmadimi qo'shningiz sizga ishonmayaptimi demak bu degani jannatga kirmaydi u odam degani anas ibn molik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytadilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki bir kishini iymoni istiqomatda bo'lmaydi hatto qalbi istiqomatda bo'lmaguncha u odamni qalbi istiqomatda bo'lmaydi tili mustaqim bo'lmaguncha va bir odam jannatga kiraolmaydi hatto qo'shnisi uni zararidan omon qolmaguncha degan ya'ni bu ham o'sha yuqoridagi o'qigan hadisimizni o'xshashi abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat anhu, qilingan aytadilarki rasululloh sollalloh alayhi vasalam aytdi kim ollohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa qo'shnisiga ke ozor bermasin dedilar hadis muttafaunyi bu haqida hadiskuuch marta qasam ichib aytdilar kimga aytyapsiz e rasululloh deganda qo'shnisi uni zararlaridan omon qolmaydigan odam bu odam mo'min bo'lmaydi ya'ni qasam ichib takror bilan iymonni nafiy qilib aytyaptilar ya'ni bu odam e, iymonli bo'lmaydi o'tgan hadisdagi gapdan nima chiqdi jannatga kirmaydi bundachi mo'min bo'lmaydi ikkita katta katta zarari masalan sanasi hozir sanab yozsak bo'ladi qo'shniga ozor berishni işte zararlari deng birinchisi u odam mo'min bo'lmaydi ikkinchisi nima jannatga kirmaydi uchinchisini yozing uchinchisi miqdad ibnl asvaddan rivoyat qilinadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki kishi o'nta ayol bilan zino qilishi qo'shnini ayoli bilan zino qilishidan yengilroq va o'nta uydan o'g'irlik qilishi qo'shnini uydan o'g'irlik qilishdan ko'ra yengilroq degan ekanlar imom ahmad rivoyat qilgan sahih hadis bu ya'ni bu nima deganiki qo'shni sizdan omonda ishonadi sizga ge. ishongan odamiga xiyonat qilish bu katta bo'ladi masalan ba'zi bir gunohlar joy e'tibori bilan odam e'tibori bilan kattarib ketadi masalan birovni molini yeyish harom yetimnikini yeyishchi undanda harom ikkovi e ham harom lekin yetimnikini yeyish bo'lib ham o'sha şey, yetimnikini yeganingiz uchun ochdan o'lib ham qoldi u deng masalan shunchalik bo'lsa bu juda judayam yomonlashib yani, ketadi endi o'g'irlik qilish harom haramga borib o'g'irlik qilsachi hajga borib yonidagini pulini o'g'irlab qo'ysa masalan kim bo'lsa ham ey haj qilmay o'l deydi masalan sheri kelib deydi bozorda bo'lsa ekan ham mayli edi deydida de masalan o'ziksi bozorda bo'lsa ham o'g'irlik qilish harom hay bozorda endi o'g'irlar joyi shaytonni uyasi er o'g'irlab qo'yibdi ekan deysiz masalan xullas ya'ni qo'shnisini xotini bilan zino qilish bu juda katta gunoh o'nta yani, ayol bilan zino qilgandan ko'ra mana buniki yana ham og'irroq bo'lar ekan endi o'zini onasi bilan zino qilsa nima bo'ladi masalan yana ham yomonmi ana shu harom chuqurlashib boraveradida shaxs e'tibori bilan o'zi zino hammasi harom lekin shaxs e'tibori bilan yana yam e, hurmati ya'ni haromligi oshib boraveradi ya'ni bu uchinchi jazo desak bo'ladi iymonli bo'lmaydi jannatga kirmaydi uchinchisi nima gunohi qattiqlashishi ya'ni o'n barobar gunohi qattiqlashib ketishi ho'p abu xurayadan rivoyat qilinadi aytadilarki bir odam aytdiki rasululloh falonchi ayol deb uni ko'p namoz o'qishi ro'za tutishi sadaqalarni ko'p berishini aytdilar ular ko'p namoz o'qiydi ro'za tutadi sadaqa beradi lekin tili yomon qo'shnilariga ozor beradigan ayol rasululloh aytdilarki <laughs> u do'zaxda dedilar u do'zaxda dedilar keyin yana bir ayolni aytdi ro'zasi kam ro'za tutadi sadaqasi ham kam namozi ham kam lekin qo'shnilariga pishloqlardan sindirib sindirib bo'lak bo'lak qilib turib pishloq qilib qo'shnilariga berib turadi tili bilan qo'shnilarga ozor bermaydi deganda u jannatda dedilar mana bu qo'shniga ozor berishni ya'ni insonni men namoz o'qiyapman ko'p deb o'ylamaslik kerak ekan shuning uchun dinni shunday tushunaylikki din mutakomil bir komil narsa deb tushunish kerakda masalan bitta narsani olib turib din deb tushunib olish kerak emas xuddiki masalan ta'bir joiz bo'lsa bitta moshinani oling u moshina yo'lda yurish uchun hamma narsa kerakku oddiy bitta povороti ishlamasa masalan o'sha ham bir pand beradimi orqada stop ishlamaydi masalan tormoz bosganingizda stop yonmasa masalan nima bo'ladi ko'pincha avariya bo'ladi orqadagi <laughs> birdey birovni qarg'ishiga qolib yurasiz u sizni stopgiz yonmagandan keyin u yaqin kelib qolaveradi bilmasdan keyin so'kadi ichida masalan sizni bu ham bir la'natni sabablaridan biri o'shani masalan tuzatib qo'ymasa odam yoki haqiqatdan kelib uradi ham zulm qilgan bo'lasiz unga masalan bitta o'sha lampochkasiz chirog'i yonmaganidan bo'lyapti tormozi ishlamasa nam bo'ladi masalan moshina haydash degani faqat rulni ushlab olib gazni bosib ketaverish degani emasku uni eshigi yopilmasa nima bo'ladi masalan moshina yeyapsiz eshi yo'q masalan yoki sedinasi yo'q deb bitta yashik qo'yib olgansiz masalan o'ziga yarasha masalan o'sha kamchiligi bo'laveradida o'shanday qancha komillashgan sari shuncha komil komilbo'l islom dini ham mana shunday bir komil bir dinki uni kaffa degan alloh taolo dinga shu barovariga kiringlar degan bittasini qilib bittasini bir xil odam bor nafl ro'za tutadi dushanba payshanba ro'za tutadi hamma narsani ibodatlarni qiladi xotinni haqqini bermaydi yoki tili yomon tili yomon hammani so'kib yuradi bitta shu jannati shu taqvoli odam bo'ldi bundan boshqa odam odam emas unga hammadan xafa kimni ko'rsangiz yomonlaydi o'zi ibodatdagi odam masalan taqvodor <laughs> bo'lib ko'rinadi <laughs> lekin bu taqvo emasku masalan tilini yomonligini <laughs> ko'rsangiz <laughs> uni tilidan hech kim omonda qolmaydi a undan ko'ra qo'y <laughs> ro'zangni tutma namozingni ham uni naflda nazarda tutyapman o'qimay lekin mana buni sen avval tuzat buni bu nafllaring hech narsa bo'lmay qoladi allohni oldiga borganda bitta musulmon birodarni g'iybat qilish Bun, bu narsa juda yam oddiy bo'lib qolgan odamlarga musulmonni chaynash uni obro'sini chaynash bo'lib ham ahli ilmlarni obro'sini chaynash hozirgi kundagi kunda nimasiga chiqib qolgan o'zicha shu narsani taqvo deb biladi o'sha narsani iymon deb biladi odamlar g'iybat qilishni o'zlariga e, dinni bir ishini qilyapman deb o'ylaydi bu narsa ya'ni adashish bu shuning uchun dinni biz to'liq tushunishimiz kerak islom degani faqat masjidga kirib namoz o'qib o'tirish degani emas bu bu tomondan tushungan odamlar odamlarga yaxshilik qilsang bo'ldi ibodat qilmasang bo'laveradi deb tushunadi mana bu yana ham zalolat bu ham ya'ni odam ko'ngling toza bo'lsin yaxshilik qilsang bo'ldi hammaga kulib gapirsang bo'ldi bu tomoni yaxshi lekin ibodat ollohni haqqini bermaysanmi ollohni haqini bermayaptida bandani haqqini beryapman deb o'ylaydi u ham qanchadir beradi kimnidir haqqini beradi bandani haqini beryapman deydida de, ba'zi odamlarni xursand qilib bir qancha odamlarni la'natiga sabab bo'ladi va hokazo ya'ni mana shuning uchun biz o'sha narsani dinni agar to'liq atroflicha tushunsak haqlarni egalariga bersak ya'ni muvozanatli bir mo'tadil vasotiy bir inson bo'lamiz ekan abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi bu hadisga ham e'tibor bering juda muhim nimalardan rasulullohga qo'shnisini shikoyat qilib keldi bir kishi qo'shnisini ozorini shikoyat qildi shunda sabr qil dedilar borgin sabr qilgin yana keldi bo'lmayapti juda yam ozor berib yubordi sabr qilgin bo'lmayapti deb uchinchi marta kelganda rasululloh borda uyingdagi mato jihozlaringni olda ko'chaga olib chiqib qo'y degan o'zing narsalaringni odamlar o'tib ha tinchlikmi e, desa qo'shnim ozor berib yubordi deb aytgin degan chidolmay qoldim deb aytgin degan bu odam shunday qildi narsalarini olib chiqdida ko'chaga olib chiqib qo'yuvdi odamlar kelib so'rayapti demak bar de de <laughs> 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 u odamlar rasulullohni zamonida saodatda odamlar bir biridan so'raydi nima bunday bo'lyapti deb befarq o'tib ketavermaydi hozir bir odam narsalarni ko'chaga olib chiqsa hech kim so'ramaydida olib ketsak bo'laimi deb so'rashi mumkin masalan kerak emasmi senga olib chiqib qo'yapti keyin qo'shnilar qo'shnim ozor berib yubordi degandan keyin ular boshladi la'natlashishni deb olloh la'natlasin alloh la'natlasin deb hamma la'natlay boshladi shuda haligi qo'shni buni eshitgandan qo'rqib ketdi rasulullohni oldiga borib ey rasululloh mana shunaqangi bo meni olloh la'natlayapti e meni odamlar la'natlayapti desa odamlardan oldin olloh seni la'natlagan deganlar ollohni la'nati bilan odamlar seni la'natlayapti dedilar shunda aytdiki rasululloh bundan keyin qaytib yomonlik qilmayman deb haligiga uzr so'rab kirgiz narsalaringni bundan keyin mendan yomonlik ko'rmaysan degan mana bu jamiyatni isloh qilishni bir yo'li bu isloh qilishni yo'li demak qo'shniga ozor berishni nimalaridan zararlaridan biri nima ekan uni olloh va insonlar la'natlashi uqbat ibn omirdan rivoyat qilinadi aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar qiyomat kunidagi eng birinchi husumatchilar o'rtasidagi ish qo'shnilar o'rtasidan boshlanadi degan ekanlar ya'ni husumatchilar o'rtasidagi ajrimlar qo'shninikidan boshlanadi degan endigi nimamiz ya'ni qo'shnini ozoriga sabr qilish bu ham qo'shnichilik haqlaridan qo'shni hozir biz qo'shniga ehson qilish haqida aytdik qo'shniga zarar bermaslikni aytdik yana qo'shnichilik haqlaridan biri qo'shnidan ozor kelsa chidash kerak ha deganga chopib chiqaverishi kerak emas odam qo'shniga a bolalaringiz unibobun bo'ladida qo'shni bo'lgandan keyin moli o'tib bir <laughs> narsangizni yeb qo'yadi yoki <laughs> tomorqasiga <laughs> suv qo'ysa siznikiga o'tib ketib qolishi mumkin shunga o'xshaganku narsalar <laughs> qo'shnichilikda yoki <laughs> bolasi bolangiz bilan urushib qolishi mumkin masalan qo'shni bolasi sizni bolangiz bilan urushib qolishi mumkin bola bo'lgandan keyin bolani o'rtasiga kirib qo'shnilar bir biri bilan yuz ko'rmas bo'ladi gaplashmaydi mana shunga o'xshagan nimalar holatlar juda ham ko'p kuzatiladi shuning uchun qo'shnilik haqlaridan bilishimiz kerak bo'lgan narsa nima ekan qo'shnini ozoriga sabr qilish abu zar roziyallohu anhudan rivyat qiliadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdil olloh taolo uchta odamni yaxshi ko'radi bittasi bir odam bor uni ozor berayotgan qo'shnisi bor uni qo'shnisiga u odam sabr qiladi deganlar o'sha uchtadan bittasi shu hattoki alloh taolo uni yo hayot bilan yo mamot bilan unga kifoya qilguncha ya'ni hayot bilan yo mamot bilan degani yo o'lib qutulgan yo ketib qutulgan o'shangacha bu ozor beravergan ozor <laughs> beravergan lekin bu odam sabr qilgan ko'p buni tarixiy misollari qo'shnidan kelgan ozorga sabr <laughs> qilgan odamlarni misoli juda ham ko'p qo'shni o'zi aslida ya'ni bu narsa hozir yuqorida aytganimiz kabi bu hayot nima odamni yaxshi va yomonligini mezoni ekan ho'p yana bir mavzulardan ya'ni solih qo'shni soliq qo'shni bu odamni ko'p baxt saodatidan ekan bu, bu narsaga nima misol o'laroq aytishimiz mumkin abdulloh muborakni bir yahudiy qo'shnisi bor ekan uy sotaman degan paytda uyni qimmat aytgan ekan keyin oluvchi odam sen juda qimmat aytyapsan uyni narxidan juda ko'p qimmat aytyapsan desa a kimga qo'shni bo'layotganingni bilyapsanmi degan ekan yahudiy aytgan abdulloh b muborakka qo'shni bo'lyapsan sen u qolgan narxi shu qo'shnichilikni puli degan <laughs> <laughs> ekan o'shani ham pullagani yahudiy lekin uni haqiqatdan o'sha olim odamga qo'shni bo'lishni ilmdan odam foydalanadi boy odamga qo'shni bo'lsa boylikdan solih odamga qo'shni bo'lsa solihlikdan odam u qo'shni masjidga jamoatga chiqadi ho qo'shni yuring jamoatga namoz o'qib ketay kelaylik deb uni chaqirib ketadi uyalganingizdan ham keyin chiqasiz qo'shni chiqyapti kecha ham chiqmadi bugun ham so'raydi baribir deb yana chiqasiz ana shunday qilib odam namozga o'rganib ketib qoladi yoki kechasi namozda masalan uni uyidan qur'on o'qigan ovozi eshitilib turadi sizham keyin aytasiz bolalarim qara qo'shnilarni bolalarini qara deb o'z uz o'zidan bolalariz ular uni bolasi bilan birga o'ynaydi xotiningiz uni xotini bilan birga gaplashadi siz yo'g'ingizda mana shunday qilib turib o'z uz o'zidan nima bo'ladi jamiyat mana shunday bir komillashadi demak solih bir qo'shni bo'lishi bu odamni baxt saodatidan va uni aksi bir bo'mag'ur qo'shni bo'lib qolishi bu ham bu bir balo ekan sadm nabi baqosdan rivoyat qilinadi aytadilarki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar to'rtta narsa bor saodatdan ya'ni odamni baxt saodatiga sabab bo'layotgan narsalardan birinchisi soliha ayol u soliha ayol qo'shnini eng qo'shnisida endi u doim yoningizda bo'ladida u qo'shni bilan uni o'rtasida sizni o'rtangizda devor bo'ladi hartugul u xotin bilan o'rtangizda hech narsa bo'lmaydi doim yoningizda yaxshi bo'lsa yaxshiligi tigyib turadi yomon bo'lsa olloh panoh bersin deysiz boshqa iloji ikkinchisi keng joy degan keng joy ya'ni keng joy degani yashashga qulay sharoit degani yashashga qulay sharoit mana bu ikkinchisi uchinchisi solih qo'shni bizni hozirgi nimamiz bu qahramonimiz va to'rtinchisi qulay bir markab minadigan ulov ya'ni qulay bo'lsa markab oldinlari eshak otlarda mingan bir xillar bo'ladi shu minganiza yiqitib ketadi masalan yo haydasangiz tez yurmaydi kasal bo'lishi ko'p bo'ladi odamni asabini buzadi xuddi buzuq mashinaga o'xshagan minsangiz qachon borasaz yo'lda qolib ketasiz masalan bir xil moshinalar shunaqa bo'ladi bir xil moshinalar bor bir xillar aytadi umuman gai to'xtatmagan mana shu mashindey bu ham bir olloh bergan bir ne'matdan to'rtta narsa bor endi jafo buni aksi yomon ayol yomon qo'shni va yomon ulov va maskani maskaniiq ya'ni tor maskan endi yomon ayoldan taloq qilib qutuladi odam yomon qo'shnidan ko'chib ketib qutulasiz boshqa iloji yo'q bo'lmasa u yomon qo'shni bo'lgandan keyin u juda yomon bo'ladi xuddiki haligi yomon zolim podshoh sizni yaxshiligingizni bilmaydi yomonligingizni kechirmaydiganni muqobiliga ya'ni yonida aytilinadiki yomon qo'shni deb yomon qo'shni o'sha yomonligingizni mahalladan eshitib turaverasiz bir siringizni aytsangiz o'sha kuni mahalladan eshitasiz o'shani o'zingiz bu narsa ham insonni baxtli saodatli bo'lishi demak solih odamga qo'shni bo'lish haligi o'zimizda gap bor hovlidan oldin hovli oma qo'shnio deydi hovli oma qo'shni bu juda muhim narsa bu endi qo'shniniki shuncha tanladingiz jamiyat tanlash qanday bo'ladi shundan aytaman masalan g'arbga borib yashash yashash masalan erda butun atrofingiz kofir u tomon ham bu tomon ham bolalaringiz maktabga boradim emas majbur borishga bormasa bolangizni olib qo'yadi ular majbursiz shunchalik o'ziz xohlamagan holatda bolangizni o'shalarga dars berishga ular hamma narsani o'rgatadi bolangizga ana u hayotni ko'ring endi bolangiz qayoqqa ketyapti qanday qilib turib siz o'zingizni do'zaxdan bolalaringizni qutqarib qolasiz hech qachon u eda mumkin emas shuning uchun aqli bor odam unaqa joylarda yashamaydi agar juda bo'lmay qolsa o'lish holatida bo'lsa boshqa gap bi narsa deyolmaymiz zarurat holati bo'lsa har kim o'zini to'nini issiq sovuqni o'zi biladi lekin imkon bo'lsa aqlli odam farzandlarini hech qachon unaqa joyda yashatmaslik kerak musulmonlarni ichida yashating solih qo'shnilarga solih qo'shni bo'ling farzandlaringiz o'shalarni farzandi bilan o'ynasin ulardan oladi inson o'zi biz suhbatimizni boshida aytganimiz kabi o'zi yaratilishdan madaniy qilib yaratilgan bir biridan haligi qovun qovundan rang olaymish deganday e, yaxshi bilan yursang yetasan murodga yomon bilan yursang qolasan uyatga deydi bu maqollar bekorga chiqmagan bu bor gaplar haqiqatda ham inson bir biridan ta'sirlanadi abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi aytadilarki nabiy sallallohu alayhi vasallamni duolari اللهم اني اعوذ بك من في دار فان الدنيا يتحول يعني جار badiyati shu allohu alam bu sanatda ozroq nima bo'lgan bir qarash kerak ey ollohim men sendan yomon qo'shnidan panoh tilayman deyaptilar darul muqomda darul muqom degani ya'ni iqomat joyida doim qo'shni bo'ladigan ammo bodiyada qo'shni bo'lsa unda ko'chib ketasiz borasiz bodiyada bir joyda masalan hajga ketyapsiz bir joyda kafalarni tikib minoda masalan qo'shni qoldingiz yoningizga bir bo'mag'ur odamlar kelib qolgan baqir chaqir asabga o'ynaydigan boyagi odamlar bunda endi ozroq turasiz ketasiz keyin lekin muqomat hovlisi bo'lsachi bu iqomat hovlisiga kelganingizda uyingizga borganingizda doim sizni yoningizda turadigan qo'shni ijara bo'lsa masalan ko'chib ketishingiz mumkin yomon odamga qo'shinib qolsangiz ketishingiz oson lekin iqomat hovlisi agar hovli o'zizniki bo'lsa ketish iloji bo'lmasa unda qiyin juda yam ayniqsa qishloqlarda shunday qayerga ketasiz ota onadan tug'di bitta yashagan tug'ilgan joyingiz qo'shningiz o'sha o'sha ana bunda bir yomon odamga qo'shni bo'lib qolsa odam siz sizdan keyin farzandlaringiz uni keyin yana farzandlari yana davom etib ketaveradi buni yomonligidan alloh panoh bersin deganlar suhbatimizni oxiridagi uh, nimasi qo'shniga nasihat qilish nimasi demak umuman olganda qo'shniga ozor bermaslik qo'shniga birinchi ehson qilish keyin ozor bermaslik ozoriga sabr qilish va nasihat qilish qo'shniga nasi. nasihat degani umumiy narsa bu doim qo'shnisi qo'shni mo'min mo'minni o'zi oynasi mo'min mo'minga doim yordamchi bo'lib turadi uni birodari al mo'min ahul mo'min al muslim ahul muslim musulmon musulmonni birodari unga zulm qilmaydi uni dushmaniga topshirib qo'ymaydi uni yordamsiz tashlab qo'ymaydi agar o'sha musulmon agar uni qo'shnisi bo'lsa ikkita haqqi bo'ladi ham musulmonchilik haqi ham qo'shnichilik haqqi agar qarindosh bo'lsa uchta haq sobit bo'ladi mo'minlik haqqi ham qo'shnichilik haqqi ham qarindoshchilik haqqi bo'ladi mana shu haqlarni hammasini berishimiz kerak rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytganlari kabi ad dinu an nasiha din bu nasihat doim bir birimizga yaxshilik bilan pandu nasihat qilamiz bo'lib ham qo'shnimizga uni farzandlarini yurish masalan qizlari qanday holatda yuribdi bir xil odamlar o'zi yaxshi bo'ladi lekin farzandiga e'tibor bermaydi o'shanda bir nasihat qilib turib birodar mana shu mana shu bo'lyapti deb yaxshilik bilan gapirib qo'ysangiz u odam bir umr sizdan xursand bo'ladi agar u xafa bo'lgan taqdirda ham o'sha xafa qilmayotgan qilib gapirsangiz undan keyin ham xafa bo'lsa o'zi bi'ladi lekin siz o'zingizni haqqingizni ado qilgan bo'lasiz odam befarq qarab yuraverishi kerak emas ekan qo'shni nima yeyapti nima ichyapti qanday yashayapti holatini bilasizku yashagandan keyin masalan ayolingiz ayoli bilan gaplashadi uni gapini olib keladi sizga ma mana bunaqa holat ekan mana -man bunaqa holat ekan deb qiynalgan holatda ekan deydi -de. hech qachon befarq bo'lmang o'shanga chunki uni sizga haqqi olloh sizga bildirdi o'shani olloh bildirdi o'sha bekordan bekorga sizga o'sha eshittirilmadi olloh bildirdimi endi befarq o'tib ketsangiz siz imtihondan o'tolmagan bo'lasiz o'sha paytda sizni imtihoningiz bo'lishi yani mumkin ana shu bitta ishingiz bilan olloh sizni kechirib yuborishi mumkin shuning uchun ham yana bir birimizni ya'ni hurmatlab avaylab asrab bir birimiz bilan yaxshi yashasak bu katta bir ne'mat bo'ladi inshaalloh alloh va taolo o'zi fazli marhamatidan darslarimizni davomli qilsin haq huquqlarni yaxshi o'rganib hech kimga zulm qilmasdan hayotdan ochiq yuz bilan o'tadiganlardan qilsin qiyomat kuni yuzlarimizni yorug qilsin firdavus jannatlarida nabiyinlar siddiqinlar shuhado va solihinlar bilan alloh hammamizni birga qilsin allohim amin va muhammad raluh والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته